bog'laman yonimda Nilufar Usmonova. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Menimcha charchagan, bir xorg'on ko'rinyapsiz. Dam olishga berishmayaptimi? Eh. Qornim ochib. Qorningiz ochsa, yuring, bo'lmasa bizda tushlik. Gap. Rahmat. Qachon yaxshi keladi? Gap qorin to'q bo'lsa. Qo'shiq ham qachon yaxshi chiqadi? Qorin to'q bo'lsa. Albatta. Assalomu alaykum azizlar. M kokteyling bugungi maxsus soni xonanda Nilufar Usmonova bilan birgalikda bo'ladi. Intervyuni boshlashdan oldin avval taom bat as kalom deganlaridek Nilufarxon bizni dasturxon ochib kutib oldi. Biz o'zi nimaga kelgandik o'rtoqlar? Ovqat yeyishga. Ovqat yeyishga. Qaynanangiz yaxshi ko'rar ekan. O'zi bilasizmi, men eng yaxshi ko'rganim repetitsiyaga kelish, Usmonovalar repetitsiyasiga kelish juda ham yaxshi ko'raman, chunki bu yerda ovqatdan ish boshlanadi. Yaxshi uyqubsizga ham yuzapadan. Baqvat ovqatlanar ish boshlanadi. Xonanda bilan birgalikda norinlarni yeb, kuch-quvvatni to'plab, undan so'ng chiroyli suhbatni amalga oshirdik. Ma'mila, nima deylar? Rosa qilardim kelinligimni bor. Anaqa kulchatoy deylar. Kulchatoy. Kulchatoy deylar. O'zi ovqat ustida suhbat qurish kerak ekan-u, bir boshidan hamma narsani chiqib keladi, deb. Bugun bizning mehmonimiz Nilufar Usmonova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz, charchamayapsizmi? Rahmat, yaxshi. Bugun mehmonimiz bo'lsalarda biz keldik Xalqlar do'stligi san'at saroyiga, chunki repetitsiya 24, 25, 26 noyabr kunlari konsert jonli ijro de ekan bu safar. Xolasa? Qayerdan buncha mahorat? Harakat. Kimga gapirayotganingni bilasanmi? Yo'q, yo'q, harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha. Ma, kecha eski intervyuni ko'rib qoldim-da. Nimaga Nilufar Usmonova konsert bermaydi? Endi yillar davomida bermagansiz-ku, o'sha paytda so'rashgan ekan-da. Endi men Nilufar Usmonovani qiziman. Shuning uchun men o'shanga yarasha konsert berishim kerak degan javob bo'lgan ekan. Mana o'tgan yil berdingiz, hozirgi yil beryapsiz. Demak, siz allaqachon o'zingizni munosib deb hisoblaysiz. To'g'ri? Albatta. Albatta. Hamma tomonlama. Qachon bunaqa fikr kela boshladi sizda? Chunki konsert berishingizdan oldin ham siz 2-3 yil bek vokalda chiqdingiz-da? Ishladim-da. Menimcha shu motivatsiya berdi sizga. Ishladim. Bu maktab, bu pishadi, ko'z pishadi, quloq pishadi, badan pishadi. Ya'ni o'sha o'shancha ishga kuch bo'lish kerak-da. O'sha ali massada massa katta-yu, odam ko'p. O'sha 100-200 ta odam bilan birga ishlash uchun kuch ham kerak. Duh ham kerak, o'shaning uchun o'sha narsa menga duh ham berdi, kuch ham berdi, ko'zim o'rgandi, quloqim o'rgandi. Qinalmasa qo'ydir tinaka. Shaytonga bo'y sungan yuraklar. O'vasin zaftiga, sizdan kuch olar qalbiga. Yetmagan yaxshilik qadriga, shaytonga bo'y keyin sekin-sekin o'zim qildim. Albatta, prodyuserimiz bilan Mansur Agaliyev, oilamizni boshi. Ular ham menga katta motivatsiya bo'ladi. Qizing, davay, buni qiling, buni qiling, buni qiling deydilar. Qo'ldan kelgancha men qilaman, harakat qilib. Endi balanga sakramayman. Kuchim yetgancha sakrayman. Masalan, sizga deylik, unaqa deb abishat qilib qo'yib, ko'zingizni shamg'alat qilmayman, o'shunaqa bandi. Tushunyapsizmi? Muxlislarimga qo'limdan kelgancha ijod qilib, mamnunqa qilib harakat qilamiz 100% chiqarib berishga mahsulotlarimizni. Safar jonli ijroda bo'lyapti. Qalay, charchab qolmayapsizmi repetitsiyalarda? Endi 100% jonli ijro bu oson emas o'rtoqlar birinchidan. Repetitsiyada charchalyapti, to'g'risi uyqu kam, qo'rquv bor. Endi haqiqatda olsangiz qo'rquv bo'ladi, uyqu kam, hayajon bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bu narsalar keyin konsertda bitta ochganingizdan keyin o'sha narsalar adrenalin deb ham bitta chiqyapsizmi? Odam san'atkor shu tuyg'ularni kutib yashaydi shu konsertdagi. Birinchi hayajon bilan chiqadi-da.
ki uje konsert yurib ketgandan keyin drive kirib olgandan keyin ana u mazza. Yonim bormadi shuncha qilgan mehnatim, shuncha uxlamagan kechalarim deb masalan butun jamoa bilan maza qilib ishlaysiz-da, arziydi. Qo'rquvlar qilib, qo'rquvlarga, hayajonlarga, urush janjal qirilishlarimizga arziydi. Ha, qirilishlar deyapsiz-da. Siz ham urush berasizmi xonadalaringizda? Yo, bo'ladi. Masalan, yoqmaydi, boshqa narsa bo'ladi. Albatta, bu ish, masalan, ish bo'yicha shunaqa. Ular ham menga anaqa qilishadi, tanbeh berishadi. Tanbeh berishadi, bo'ladi shunaqasi. Jonli ijroda bo'lyapti va bu yerda duetlar ham bormi? Duetlar bor albatta. Endi duet yoshlaringiz jonli ayta oladimi ekan? Aytadi. Kimlar o'zi? Aytadi. Davron Kabulov do'stimiz. Ha? Xonanda emas shekilli? Yo'q, do'stim. Davron Kabulov. Boshlovchi. Duet aytadi siz bilan. Qo'shiq aytadimi? Yo'q, gapirib turadi, siz aytasiz. Yo'q, birga qo'shiq aytamiz. Davron Kabulov juda ham anaqa nima deydi, yaxshi qo'shiq aytadi. Voya kelib, shu tichni qilib qilganmiz. Ularni million konsertida ham chiqib, qo'shiqni ijro etgandik. Endi vaqti keldi bu yerda. Ha, demak, stekinga chiqib bergansiz va sizga ham chiqib beryapti. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Menga masalan kimdir chiqib berishi, bir narsa qilishi tekinga bo'lsa, yevola qoling, ichvola qoling qilmayman hech qachon konsertimga. Tushuntira bildimmi? Nima deb aytmoqchiman? Masalan, kimdir tekinga ko'ylak tikib beraman, iltimos, manikini kiying desa ham, risk qilmayman bunaqa. Chunki bu ish, ishga 100% bilgan odamlaringizni, bilgan sozandalaringizni, bilgan narsalaringizni olib kirishingiz kerak. Chunki bu ish bu. Ish jarayonida yurgan odamlar bo'lish kerak. Yangi narsani, bir yangi kashfiyot qilaman, boshqa qilaman desiz, bu katta risk. O'xshamasligi mumkin va uni puliga qiziqib, shu yonimga qolsin, shu masalan pul deb qiziqib, okey deb olsangiz, xohlaysiz yordamam berishi pul ham yoningizga qoladi. Qarangki, tekinga tikarkan deysiz masalan, va misol uchun deyman. E nima bo'ladi keyin? Konsert kuni bir narsa bo'lib qolsa, deysiz, hammani nastroyensi buzilgan yoki ko'ylak bir balo bo'lgan. Risk bu. Menimcha ijodda pul ayalish kerak emas. San'atkorlarni hozir hamma video qilib, prank qilib, videolar qilishyapti. Uncha pulga chiqadi, buncha pulga chiqadi. Azizlar, birovni cho'ntagini sanash qiziqdir balki. Lekin chiqayotgan rasxodlarni hech sanab ko'rganmisizlar? Menimcha xayolingizga da bili kelmaydi qancha odam pul ishlatadi bitta ijod mahsulini chiqarish uchun. Men uni aylantirish uchun demayman, aylantirish uchun yaxshi bir mavzu. U mavzu boshqa mavzu. Shunchaki prosta sushistvovat qilishingiz uchun siz qanchadan qancha pul ishlatib yurishingiz kerak bo'ladi. Agar u bechara endi chiqqan bo'lsa, g'itta bir 2-3 yillik chiqqan san'atkor bo'lsa, hali to'yi zo'r bo'lmaydi, hali muxlisi ko'p bo'lmaydi. U bechara yemay ichmay to'plash kerakdi haligi pulni, shtobi bitta qo'shiq chiqarish uchun. Bitta qo'shiqqa qancha xarajat qilasiz? Mana shu aytib ketdim. Aytib o'tinglar mana. Masalan, yo'q, qo'shiqqa katta xarajat ketadi masalan, mana o'zimda. 4000, 5000 ga ketadi. Yo'q, undan ham ko'p ketadi. Bitta qo'shig'imga juda katta pul ketadi. Bitta donasi uchun juda katta pul ketadi. Undan ham ko'p ketadi, lekin bu meni cho'ntagimga bo'layotgan narsa emas bu. Bu ijodimizga bo'layotgan narsa, bu topib turgan pulimizni, yeb turgan nonimizni halollash uchun yaxshi mahsulotni, kachitinli mahsulot berish uchun dunyo bo'ylab ishlayman. Любой kompozitordan so'rasangiz ham biladi, men qatta kim bilan ishlashimni bilishadi. Masalan, hozir maqtanib bunaqa qilmaylikda san'at olami biladi, biz qatta yozdiramiz, qatta nima qildirtiramiz, qatta живой instrument yozdiramiz, orkestr yozdiramiz. Mana eski qo'shiqlar bor, chetdi qo'shiqlari bor. Eski eshitsiz yangidek turaveradi. Chunki живой live yozilgan. Sintetik yozilgan narsa bora-bora anaqasi kachasi pasayib ketaveradi.
Shuning uchun kachisini mahsulotni harakat qilamiz shu yillar davomida o'sha kachitasini yo'qotmasdan qolsin. Bu katta pul topib, katta yeyapti deb o'ylaydi masalan. To'g'ri, shunaqala ham bordi, yo'qmasdir masalan. Omadi kelib qoladi, bitta ushlar bilan chiqadi, zo'rib ketadi, boyib ketadi masalan deylikda, lekin u ham u vaqti o'tgandan keyin u ham balki ijod qilar, balki uyida onasi kasaldir, bilmaymiz-ku nima, kimni nima muammosi bor. Shuning uchun har deb menimcha birov-birovni topayotgan pulini gapirib Instagramda kurs promotor uchun yomonlab chiqib, prikol qilib, u ham birovning bolasi masalan. Bu chiroyli emas deb o'ylayman va bizni o'zbeklarga xulqimizga xos narsa emas birovni kovlash. Kim nech pul topyapti? Agar sizga shu san'atkor yoqmasa yoki shu san'atkorni hayot tutishi, o'zini tutishi, hayot tarzi uni gapi sizga yoqmasa, siz uni san'atkor qilib eshiting, bo'ldi. Shunaqa o'zlari eshitishadi, o'zlari zvizda qilishadi, keyin o'zlari aytishadi, voy dod, bu shuncha pul so'radi deb o'tirishadi. Tushyapsizmi? O'zlaring zvizda qildilaring kecha, voy, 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 voy qilib yo'q qilib, yo'qni chiqargan, shuni o'zlari bo'ladi. Yo'qni chiqarishadi, keyin voy qimmat pul so'rayapti deydi. Masalan, talabi ko'paygandan keyin hamma uje narxini oshirib tashlaydi masalan. Biznesda ham shunaqa narsa bor. Shuning uchun hamma bir xil emas. Hammani unaqa aniq faqat san'atkor emas, boshqa sohada ham menimcha birovni cho'ntagini, pulini sanashimiz kerak emas deb o'ylayman. Birov bosib o'tayotgan mehnatini biz kim bo'pmizki uni qilayotgan hayotini muhokama qilgani yoki hukm chiqargani. Pul ishlab topishga yetgan aql uni ishlatishga ham yetadi o'rtoqlar shunday. Shunaqa, aynan. To'ppa to'g'ri mana shu gapingiz chiroyli gap bo'ldi. Umringda birinchi marta aqlli gap gapirding. Yo, unaqa demayman. O'zingiz endi yoqib olib, ha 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 deb yo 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 mashinadan tushmayman deb yurasiz. Atak bilamiz. Hamma narsani tushunib yurishingizni. Ijtimoiy tarmoqlarda eng ko'p mishmishlarga sabab bo'ladigan mavzulardan biri bu albatta Nilufar Usmonovaning turmush o'rtog'idir. Ayrim kuzatuvchilarning fikriga quloq soladigan bo'lsak, bu inson Jamshid Babajanov degan fikrlar ham bor. Aynan bizning telekanalimizda efir yuzini ko'rgan yolg'iz qo'ying seriali orqali muxlislarga yaxshi tanish bo'lgan bu ijodkorni bugun suhbatga tortdik. Haqiqatan ham u Nilufar Usmonovaning erimi? Mana shu odamni ko'pchilik Nilufar Usmonovani eri deb o'ylaydi. To'g'risini ayting, siz erimisiz haqiqatan ham Nilufar Usmonovani? Yo, Nilufar Usmonovani eri emas. Men Nilufar Usmonovani 22 yillik do'sti bo'laman. Rostanmi? Rostan. Men bir kun kommentariya o'qidim, rasmini tegida, farzandlari bilan tushgan rasmlarim tegida. Bittasi yozibdi. Men aytdim, mana qaranglar farzandini, qizchasini yuziga qaranglar, bir xil mana shu Jamshidning yuzi bilan bir xil. Aldamang. Yo, aldamayman. Albatta jiyanlarim tog'asiga o'xshashga haqqi bor. Endi qoningiz bitta emas-ku? Endi qon bitta bo'lish shart emas. Nilufarxonning farzandlarini otasi bor. Men do'stiman. Endi to'g'ri bilan kommentlar bo'lishi tabiiy, chunki har doim bilamiz, har doim yonma-yon bo'lamiz. Endi bilasizmi, oxirida o'zimni ijtimoiy tarmog'imga Nilufar bilan video qildimda, shular masa qilishsin dedim, qo'l ushlashib video qildikda hamma yozdi, ana biz haq ekanmiz, ana har doim obunachilarimiz nima xohlasa, shu mahsulotni berishga harakat qilamiz. Ha, demak, ular xohlagan uchun er-xotin ham bo'laverasiz. Endi kim qanaqa ko'rishi, misol uchun Boburni har doim kimdir yaxshi ko'radi, kimdir sizni yomon ko'radi, kimdir sizni shlyapa bilan yarashibdi deydi, kimdir shlyapasi yarashibdi deydi. Hamma o'zini didiga moslab, o'zi xohishiga qarab hech kim hech narsani isbotlash xohlanilmaydi. Agar Nilufar Usmonova turmush o'rtog'im bo'lganda, men baralla faxrlanib mana turmush o'rtog'im degan bo'lardim. Kelinga aytgin, chiqsin, molla so'rayapti, xo'p? Xo'p, aytaman. Akam sevarkanlar degan, xo'pmi? Oxir-oqibat o'zim shu savollarga javob olib berdim. Bobur baraka topsin. Va albatta milliy telekanal jamoasiga alangali salom. Aynan milliy telekanalda bu odamni juda ko'p ko'rgansizlar. Yolg'iz qo'ying seriali orqali tanish Jamshid Babajanov. Kening qan? Qaysi kening? Men shu uyda yashovchi buyuk mol doktori kening bo'ladi, yo'qmi? Ha. Nega seni emas? Erkalayman. Nega seni emas? Mana oxirgi paytlarda ijtimoiy tarmoq haqida o'zingiz gapirdingiz, endi men davom ettiraman. Yulduz xonim bitta zo'r gaplari hozir aylanyaptida. Farzandlarga nisbatan aytilgan. Biz san'atkorlardan keyin bironta farzand ham bunaqa qilishni xohlamayman. Qo'shiq meniki, qo'shiqni hech kim aytmasin. Nega qo'shiq seniki bo'ladi? Senmi yozding bu qo'shiqni?
Sen mi bu talantı verdin? Sizge kalay tasar kıldı bu yaplar. Benimce her daim etkenli. Etkenli her daim. Her daim bu gap bu gap. Ben ailemde ve hiç kaçam menge qo'shiq saniki deb aytmaganlar, mendan chiqdimi bu xalqki, xalq xohlaganiga ettirtirib oladi. Xalq Yulduz Usmonovani xohlasa, orzu havas qilib, pul topib, niyat qilib chaqiradi. Yoki pul topib, konsertimga bilet olib kiradi, eshitgani Yulduz Usmonovani ashullasini eshitgisi kelsa. Lekin nechta million xalqmiz, undan tashqari dunyoda nechtamiz masalan. Mendan chiqdimi, u meni ashullamas. U endi xudoga shukr ko'zimizni to'q qilib tarbiya qilgan ayam. Ashlama aytyapsanmi? Aytib yuraver deydi. Xo'p, aytib yuraver deydi. Lekin aniqa qilma nima deydi? Aralashma deydi. Kimdir aytdi, bu qildi, bu qildi. Desek aytadi bizdan. Chunki bu qo'shiq, bu xalq so'raydi buni deydi. U zo'r san'atkor bo'lguncha aytib bering demaydi deydi. Bu o'sha qo'shiqni yaxshi ko'rguncha shuni aytib kelib undan so'raydi deydi. Xalq so'rasa, xalq pul to'layapti, dijurga yoki boshqaga yoki menga da keladi-da yulduz ashlasini aytgan deydi. Cho'masmi? Kimni ashlasin ekan? Aytasiz-da pulni olganingizdan keyin. O'zingiz dijur chiqsa 300, 400, buzog'i 1000 ga chiqadi deylik. Nech kishi o'tirib uni bo'lishishadi, to'g'rimi? Ay desa aytadi-da, bo'lmasa boshiga bir uradi, masanga pul to'laganman deydi. Ayt deydi, aytadi. To'g'ri. Xullas o'rtoqlar biz ko'p xalaqit bermaylik chunki kameraning orqasi bir 40 kishi turibdi hozir bizning suhbatimizni kutib chunki repetitsiya davom etish kerak va Nilufar xonim ham qo'shiq aytish kerak va bu yoqqa jonli qo'shiq eshitamiz hozir qolgan suhbat konsertda bo'ladi xudo xohlasa nasib bo'lsa shunday ekan ko'rishamiz deb qo'ying endi mana sizning kameringiz bu yoqda ishlayapti rahmat e'tiboringiz uchun hammalaringiz bilan ko'rishamiz hozir esa biroz video qilib olinglar bo'layotgan tayyorgarligimizni albatta yana suhbat quramiz. Sog' bo'linglar.